O'zbekiston ona diyor. Turli millatlar va xalqlarning bir zaminda totuv va hamjihat yashashiga imkon bergan muqaddas makon. Tinchlik, osoyishtalik, hurlik va farovonlik hukm surayotgan ayni zamonda yurtimizda kam sonli millatlarga o'z tili, madaniyati va san'ati, milliy an'analari, dini e'tiqodlarini saqlab, risoladagidek hayot kechirishlari uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Bugungi ko'rsatuvimizda Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida istiqomat qilayotgan Dungan millatiga mansub aholining yashash tarzi, urf-odatlari haqida so'z yuritamiz. Dunganlar juda ajoyib insonlar. Ular mehnatkash, samimiy, bir-biri bilan mehr-oqibatni hech qachon uzmaydilar. Ayniqsa sholi, bulg'or qalampiri, karamning bir necha turlarini yetishtirishda dunganlar oldiga tushadigan dehqon topilmaydi. Yerga ishlov berish, unumdorligini oshirish va mo'l hosil olishning ustasi ular. Ana shunday xislatga ega dunganlar qanday millat? Ularning O'rta Osiyo, xususan O'zbekistonga kelib o'rnashishi ko'pchilikni qiziqtirishi tabiiy. Bu haqda O'zbekiston Dungan Milliy Madaniy Markazi raisi Manya Savurov shunday deydi. Xitoyda 30 necha provinsiyada kelgan haligi shaharlar markazga nima xaribiga shaharlar ichida hamma joyda dunganlar bo'lgan. Qayerda bir sal ko'proq, qayerda kamroq. Eng ko'p dunganlar mana shu Gansu provinsiya. Provinsiyani sharq tomondan olib kelganlar. Bu sharq Gansu degan xitoycha dungan. Dungan mana shu sharq Gansularni. Jon kelganlari mahalliy uyg'urlar boshqalar tungan deydi. Boshqa haligi joydan kelgan asosan Rossiyada borgan olimlari. Olimlari dungan shu nomi foyda bergan. Dunganlarning ajdodlari qadimda Xitoyning shimoliy provinsiyalarida yashagan, islom diniga e'tiqod qiluvchi millatlar bo'lib, tarix talatoplari silsilasida o'z yurtidan ko'chib ketishga majbur bo'lganlar. Tarixiy manbalarga ko'ra, Xitoyda 1862-1877 yillar oralig'ida Sin sulolasi zulmiga qarshi bo'lgan qo'zg'alonda yengilgan dunganlar Qozog'iston, Qirg'iziston va qisman O'zbekiston yerlariga kelib o'rnashadilar. 1877 yilda dekabrda 26-5 dekabrda mana shu Chanshan tog'idan mana shu hozirgi Qirg'iziston Narin degan joy Qo'shqor Narin Adbashi kelgan haligi Issiqko'ldan To'xmoq shaharga kelgan. Kelgani soni 3314 kishi. Dunganlar haligi bir nima deydi? Mehnatkash xalq tinmaydi-da. Yozda nima dalada ishlaydi, lekin boshqa vaqtda boshqa ish bilan qiladi. Hunarchilikka kelgan haligi asosiy bir nimasini yuk tashash. Yuk tashash shuning uchun mana shu hozirgi Bishkek to'qmoqdan otini olib, oti arvo bilan Toshkentga kelib yana qaytib kelgan. Shuning uchun kelib kelgan ma'ni qolgan. Shuning uchun jani hozirgi O'zbekiston hududida dunganlar paydo bo'lgan. Hozir mana 145 yil bo'ldi dunganlar shu yerda yashayapti. 26 yilda 343 kishi edi. Endi bo'lsa menim hisobim bo'yicha 4 mingdan oshdi. Ular qayerga borishmasin, dehqonchilik, chorvachilik orqali kun kechirib, tub aholi bilan do'stona munosabatda bo'lishgan. Hozir bo'lsa, O'rta Osiyoda Qozog'istonda taxminan 75 ming, Qirg'izistonda 75 ming dunganlar yashaydi. O'zbekistonda mana 4 mingdan oshiq, 5 mingga yaqin dunganlar yashaydi. Umumiy 155-160 ga yaqin aholi dunganlar yashaydi. O'zbekistonda eng haligi kompakt yashagan joyi bu Dungan mahalla, O'rta Chirchiq rayon, Toshkent oblasi. U yerda
30 neçe aile 800 kişiye yakın döngeler yaşaydı. Bu joy 1936 yılında döngeler o yerde bir kalhoz taşkilli kigen. Hazır olsa kalhoz yok. Namı Döngen Mahalle. Bu Döngen Mahalle, Dostri Mahalle'ye bir kiradı. Bu da her kıl milleti var. Uzbiler var, Kazalar var, Uruslar var, Karisler var. Nima deydiş mümkün? Yaxşı yaşaydı. O'zbekistonda Döngen Milli Madani Markazi 30 yıldan ortiq davr mobaynida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Shu yıllar ichida markaz har jihatdan rivojlandi. O'z badiiy jamoasini tuzishdi. Milliy an'analarni saqlash yo'lida izlanib kelyaptilar. Bitta maqola yozdim. Asos nomiga Döngen Madani Markazini tashkil qilish uchun. Og'aynalarim bilan, o'rtoqlarim bilan kelishib Qozog'istonda, Qirg'izistonda, O'zbekistonda tashkil qildik. 11 fevral 1991 yilda biz davlat ro'yxatdan o'tdik. Mustaqillikka erishgandan keyin bizning O'zbekistonda rahbariyatimizda nafaqat umumiy bir ahamiyati har bir millatga, har bir illatga alohida ahamiyat beryapti. Mana masalan mana shu kitob bizani Oliy Majlis tomonidan bergani yordam bo'yicha mana shu kitob chiqarganlar. Bizada bir Chin Miao degani ansambl tashkil qildik. Endi hozir xudoga shukr ikki haligi yosh bittasi 16 yoshli qizlari, bittasi 11 yoshli bolalar. Ansamblimiz ko'p joyda qatnashadi. Vodi yo'lon, vodi shishu, ni te moyu, shi ni dotru, ni tvo mon bon quanto dover, dyoni pine khuile. Не сводит же, не сводит хэ, не сводит коще. Вот за ней гончен, сущен трафу хэ, не сводит юнчи. Не сводит же, не сводит хэ, не сводит коще. Вот за ней гончен, сущен трафу хэ, не сводит юнчи. O'rta Chirchiq tumanidagi bu hudud Döngen mahallasi deb ataladi. O'zaro birdamlik, mehr-oqibat, xotirjamlik hukm surgan mazkur mahalla ahli tevarak atrofidagi turli millat vakillari bilan ahil-inoq yashashadi. Döngenlar o'zingiz bilasiz, bir jiqqon xalq, jiqqonchilik deyarli juda yuqori madaniyati, sholi hosili rosamali baland, keyin asosiy sabzavot ekishi. Döngenlar bozorga borgansizlar, jutsay degan, jondu degan, döngen rediska, döngen garimdori. Bu hamma döngenlar ota-bobolardan olib kelgan mana shu urug'i bu yerga olib kelib, buni juyakda nima ekadi? Juyakda ekkan narsalari
Albatta, ancha vaqt vaqlib pishadi, i hosil ham iriroq bo'ladi. Mehnat uchun ancha ko'p mehnat qilsangiz, uncha hosil ham iriq, ham shirin, ham ko'p. Mana shu dunyolarniki bir haligi yutug'i. Har qanday millat uchun ajdodlaridan meros qolgan an'ana va qadriyatlari muhim sanaladi. Dunganlar ham azaliy urf-odatlari, tili, madaniyati va an'analarini saqlab kelmoqdalar. Buni xonadonlarda o'tkaziladigan to'y va boshqa marosimlar misolida ham ko'rish mumkin. Kelin topishi bu bir eng muhim masala har bir oilada, shuning uchun ularni hamma tomondan haligi nima ma'lumotni oladi, qanaqa qizi, qanaqasi, shuning uchun bir haligi mahallari ko'p. Masalan, deydi, ko'pchilik oiladan olsa yaxshi deydi, shuna mahal bor. İşte ma'lumotlarni olib, keyin sovchini yuboradi. Do'konlarda ota-onalari bormaydi. Shuning uchun tog'ammi, pochchammi buni yuboradi. Payshanba kuni yuboradi. Keyin ikkinchi marta odat bo'yicha 3-chi, 4-chi marta nima xo'p deyishadi yoki yo'q deyishadi. U ilgari ko'p urf-odatlari bo'lgan. Uni kelishib non sindirishar, lekin non sindirish o'zbekcha deydi, lekin u paytda nimasini sovg'a beradi. Keyin 2 marta sovg'a berish kerak. Haligi kichik sovg'alarni beradi bir kun, jali tantanali. Keyin 2-chi marta haligi katta sovg'ani beradi. Suntali, sunsholi. Kattasini sovg'a, kichinakasiga sovg'a. Ilgari mana 2 kun o'tgan. Birinchi kuni 3 kun. Nima uchun? Birinchi kuni xudoyi katta qilishadi albatta. Ikkinchi kuni tageto degan. Tageto ayoli kelib haligi ro'molni taqqan. Uni alohida bir kun. Ham ko'p ovqat qiladi, mehmonlar ko'p. Ikkinchi kuni. Uchinchi kuni bu to'y. Hozir hamma qisqa qilib bir kun bo'ldi. Misol uchun quda andachilik va nikoh to'yini kuzatadigan bo'lsak, ajoyib an'analarga guvoh bo'lasiz. To'y belgilagandan keyin, bu to'ygacha 1-2 kun oldin biz ura boshlab nimasini to'yga harakat qilyapmiz-da. Mana birinchi kuni mol so'yadi. Mol so'ygandan keyin biz jigarni qorib, odamlarni yedirib, keyin o'sha kuni biz pishirilikni qilamiz. Mahor degani. U shirinligida uni ko'pchilik qiladi. Ayollarni birinchi kuni ura chaqirib, taklif qilib, yarim odamlari mahor nimasi pishiradi. I u mahorni yog'da pishiramiz-da. Ko'pchilik uyda qiladi, bittasi ikkita ko'chada pishiradi. Bir kun o'shani qilamiz. Mana u xomirni xuddi qizlar sochlariga o'xshab o'ralib qilamiz-da. U ko'pchilik qiladi. Ma bu qizlarning sochlariga o'g'raganini mahorni hazmasi deb ko'rsataman. Mana xomir olamiz. Mana shunaqa yoyamiz. Mana shunaqa qo'li bilan. Ingichkina bo'lish kerak-da. Mana shunaqa qilamiz. Keyin ikkitaga olamiz. Mana shunaqa ikkitaga burib, mana shunaqa qilamiz. Mana shunaqa. Mana bitta mashnaq. Okay. Mana mashnaq bu tayyor. Keyin mana shu birinchi kuni qilamiz-da, ikkinchi kuni bir kun to'ygacha bir kun oldin biz xomirni qilib lagman cho'zamiz. Lagman to'yga beramiz, birinchi lagman beramiz-da. Shunga mana xomir qilgandan keyin mana mana shunaqa jg'uchiga qilamiz. Keyin bu bir past turgandan keyin o'ziga kelgandan keyin biz uni cho'zamiz. Ertaga xudo xolasa to'y bo'ladi. Mana lagmanni qo'yapmiz. Lagmanni to'yiga 1.90 kg qo'yapmiz.
Dungan mahalla ahli bugun erta tongdan Machin Maninikiga yig'ildilar. Chunki u kenja qizi Anorani turmushga beryapti. Nikoh marosimining asosiy tantanalari tongda to'kin dasturxon tuzab, milliy taom lag'mon bilan mehmon qilishdan boshlanadi. Paytda boshqa xonada kelinni dugonalari azaliy taomilga ko'ra yasantirishga kirishadilar. To'y kuni ertalab kelinni kiygizib, uni hammasini taqib, yuzi nima burchakka qarab o'tiradi. Albatta bitta haligi mutaxassis keladi, ayol kelinni sochlarini turmoqlaydi. Aytaylik, bejirim va go'zal soch turmaklari yoki milliy liboslari kishi e'tiborini o'ziga tortadi. Ya siz buni qilasiz. Men hozir dungan kelinlari uchun to'y kunining bezagi bo'lgan soch turmagini ko'rsatib beraman. Buning uchun sochni tarab olamiz va 3 qismga ajratamiz. Mana tepa qismini moylab bog'lab oldim. Endi ikkinchi qismga o'taman. Uni orqadan old tarafga qarab taraymiz.
old qismiga o'tamiz. Свадьба, это свадебное платье. Кеген тақтынчаларны тақады. Бұны осам көп, бұл халиге пешананың ке бар, кеген халиге мәшу жайдаге бар, пензан, пензан, жүрі көп нәрсәлі қама көміштен. Әлі үйге байлары тілін қығады. Қамасыны тәйір қылып, келіні юзі бұрчаке қарап ұтқызады. Яныда ең яқын дүгінәлері. Ular teskar qarab, haligi xonaga qarab o'tiradilar. Bu qizlari bu turmushga chiqmaganlar. Shuning uchun bu haligi boshqalar kimda o'zining o'g'liga topadi yo'q, haligi kelini. Shuning uchun buni haligi ishlatib oynadan yoki kino qarab qaysi qizni qanaqa qanaqa keyin haligi belki özü bolaga topadi kelini. Bu tokon deydi. Bu haligi qizlari kelib u yerda o'tiradi degan. Mashu kuni, mashu o'zi marosim shuna nomi. Lag'mon tanavvul qilingach, mehmonlar kelin-kuyovga baxt tilab duoi fotiha qilishadi. Necha yuz yillardan beri o'zbek zaminidan qo'nib topgan dunganlar har qanday marosim yakunida osh damlab mehmon kuzatishga odatlanganlar. Shu bois lag'mondan so'ng katta dosh qozonda oshga unnaydilar. Bu paytda bezanib bo'lgan kelinga ro'mol o'ratish uchun kuyovning vakili keladi. Kelganlarning tagetu degan ro'molni taqadigan ayol u kelinga yopib boshini yopib keyin konfetlari tarqatadi. Ayrim paytda pullarini tarqatadi. Bu eski bir qadimgi bir marosim. Kuyov tomonidan kelinga atalgan maxsus sirak Xitoydan keltiriladi. Bu sovg'a albatta bo'lishi shart. Chunki ana shu zirakni taqqan ayolning oilali ekanini bildirib turadi. Bundan tashqari kelin sepiga yana bir necha xil qimmatbaho taqinchoqlar qo'yiladi. Milliy kiyimlarni kiyadi to'yda. Taqinchoqlari ham o'zi millini bo'ladi. Mana kelinning taqqani zirayagini u aniq quyo tomonda bo'lishi kerak. Qiz tomonda qilmaydi.
Abizani kuyov tomonda qiladi da, a qiz tomonda endi boshqa narsani qiladi. Taqinchoqlari kuyov tomonda hozir zamon ko'pincha ana dungancha ziragi qiladi i o'zi qiladi. O xuddi shunaqasiga o'xshaganda, o'zi qadr qam qiladi, a ziragi abizasini bo'ladi. Kim bir xillari bile o'zi qiladi, bir xillari komplekt qiladi. Shu kuyov tomonda qilgani. To'y kunda mana kuyov keladi. Kelishi u sirada kelmaydi, to'xtadi. Keyin uni hali qizil material bilan nima qilish kerak, nishon berish kerak, kelinglar, kelinglar, nima uchun kuyov bir ko'rsatish kerak, uyaladi deb. 3 marta to'xtatiladi, keyin 4-chi marta kinachit kiradi. Kirib, domla o'tirgan joy xonaga kirib, 2 qavatli, 4 qavatli ko'rpachaga o'tiradi. Domla nikoh o'qiladi. Uning kelishiga osh tarqatiladi. Nikoh o'qilgach, u xonadonning barcha a'zolari, yaqinlari bilan salomlashib, tanishib chiqadi. Bu ham azaliy odat. To'y davom etar ekan, endi asosiy tadbirlar kelinni kuzatishga qaratiladi. Kuyov tomonidan kelgan har bir elchi o'ziga xos tarzda mehmon qilinadi. Ular oldiga turli xil dungan milliy taomlari tortiladi. Birinchi kelgan kelinga kelgan ayollarga biz o'zi milliy taomlarini qo'yadi. U bir xilda 18 ta kosa bo'ladi, bir xilda 24 ta kosa bo'ladi, bir xilda 38 ta, 36 ta bo'ladi. Dungan milliy taomlari tayyorlanadi-da. Endi ichida bo'ladi qovurgan go'sht, tovuq go'sht, mol go'sht, bir xilda baliq ham bo'lish kerak. Keyin mantı bo'ladi, qovurgan narsalar, salatlar bo'ladi. Salatlari bir xilda qovurgani bo'ladi, bir xilda sovuqli salatlar bo'ladi. Bular hammasini ana kuyov tomonda kelgan ana ayolga mana shu taomlarni tayyorlaydi. Mana shunaqa taomlari ikkinchi kuni kuyov chaqirganda ham xuddi shunaqa masalan taomlarni qo'yadi. Biz bilamiz, dunyo oshxonaga bozorga borganlar lag'man, manpar, funtioz, ashlamfu, haligi go'sht, xir-xir necha xil taomlari bu hamma dungancha. Bitta narsa aytish mumkin. Bu nafaqat dunyolar kammi boshqa hali xalqlar haqiqatan mana oshmi ko'rdingizmi bugun to'yda. Osh bu kimniki? O'zbeklarniki. Keyin bundan tashqari dunyolar mashq ichiri ham mashqurda ham sho'rva qiladi, hamma ko'p narsa. Shuning uchun hariga nima deydi bir-biriga ko'p narsa olgan. Kelini tayyorlaydi, olib ketishi. Mana haligi signal kelganda buni katta ko'rpacha uni shunday o'tirizadi i akasi katta akasini agar bo'lsa yo'q akasi bo'lmasa tog'asi shuna u qo'lga ko'tarib ilgari aravaga ko'targan hozir bo'lsa mashinaga o'tirizadi bu pojo degan pojo bu kuyov tomonga borganda aravacha arava kechga mana shu pojoga bular ham pulni beradi odat bo'yicha mana shunaqa qilib kelinni mashinaga o'tirib i kelin tomonga boradi shunday qilib kelin kuyovning uyiga olib ketiladi o'yin kulgi kelin salom va yaxshi tilaklar u tomonda davom etadi to'y yakunida esa kelin o'zi uchun atalgan uyga tashrif buyuradi. Masalan, bugun to'y bo'ldimi? Ertaga xudo xolasi kelini turadi, kelin turadi, i bitta kelini olib, ular kelin salom beradi. Kelin salom beradi, u birinchi xaynataga beradi. Keyin xaynata endi ko'rib bir xilda pul beradi, bir xilda bitta taqinchoq beradi. Bir o'zi ham bir narsa beradi, i xaynanaga qiladi. U tomonga mehmonlar keladi. Kuyov tomonda kelinmasin mehmonlari kelib hammasiga endi kelini salom qiladi i ular nimasini pul beradi-da i mehmonlari nimasini kutadi manti bo'lish kerak xomir oshirmasi oshirma xomirdan qilgani manti i bir xil qovurgani salat bo'ladi birinchi choy ichadi keyin ohat yeb keyin chiqib kelin salom berib
Keyin to'liq ular ketardi. O'zbekiston Fanlar akademiyasida tarix institutida ishladim, etnografiya bo'limida ishladim. Ko'p material yig'idim, pol material yig'idim, ko'p yurdim, Qozog'iston, Qirg'iz, hamma dunyolarningki bitta qishlog'im, bitta ahli yerimni qoldirmadim. Hamma joyga borib, turib o'rgandim. Natija mana 10 ta kitob chiqardim. Bu kiyim, keyin taqinchoqlar bo'yicha, bu folklor bo'yicha, bu o'yinlar bo'yicha, xalq o'yinlari, haligi bolalarni o'yinlari, bu dunyo oila, bu dehqonchiligi bo'yicha, bu onomastika bo'yicha, bu dunyoning taomlari bo'yicha, yana bitta kitob o'zbek oila bo'yicha, yana bitta folklor bo'yicha, i yana bitta dungan karis uyg'urlar turk mehrikinsa bo'yicha kitobda 10 ta kitob chiqardim. Svadebnoy platye byli shire. Endi milliy to'y ko'ylaklari haqida gapirsam, avvallari ular kengroq, uzunroq bo'lar edi. Naqshlari ham boshqacha bo'lgan. Hozirda esa mana bunday zamonaviy ixcham tikilyapti. Bular dungan milliy to'y ko'ylaklaridir. Ular qizil rangda bo'ladi, chunki dunganlarda bu rang baxt ramzi hisoblanadi. Ilgari paytlarda buvilarimiz kundalik hayotda xuddi shunday milliy kiyimlarni kiyganlar. Sochlarini ham shunaqa turmaklaganlar. Ba'zilarining rangi ko'k, yashil bo'lgan. Men bularni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ular bu milliy kiyimlarini o'zlari tikkanlar. Siz ko'rib turgan mana bu dungan milliy kiyimlarini, kashtalarini o'zim tikkanman. Liboslar va poyabzalga naqsh tushirishni ham Qozog'istonda o'rganganman. Ungacha biz buni bilmasdik. Buvimda qadimgi liboslar ko'p edi. Men undagi naqshlarni qayta tiklaganman. Endi bo'lsa ko'zim xaralashib qolgani uchun kashtalar tikmay qo'ydim. Mening bu hunarga qiziqqanim ancha foyda bo'ldi deb o'ylayman. Ko'ylaklarni tikib turaman. Bu uslublar, ya'ni uzun, kalta va boshqa xil hammasi buvimning liboslaridan olingan nusxa. Men ham o'z navbatida qizlarim, kelin va nabiralarimga o'rgatib kelyapman. Chunki bu millatimiz madaniy merosi va ular avloddan avlodga o'tib borishi lozim. Yana dungancha ko'rpa to'shaklar, yostiq jild va sochiqlarga bezaklar ham tikaman. Ilgarilari qizlar bularni kelin sepiga o'zlari tayyorlashar edi. Hozir bo'lsa kelin seplariga zamonaviy buyumlardan foydalanishyapti. Dunganlarda qadimdan mavjud bo'lgan taqinchoqlar bilan bog'liq ajoyib an'ana haligacha saqlanib qolingan. Dunganlar Xitoyda yashab, u yerda asosiy bir qimmatbaho metallar ichida bu kumush yurgandi. Shuning uchun kumushdan ko'p qilgan narsalari, mana shu bilavuzuk, bilavuzuk yumaloq bo'ladi, keyin haligi mana shu ploskilari bo'ladi. Bu 200 grammgacha og'ir bilavuzuk bo'ladi. Bu bo'lsa kelinga tumor. Bular bo'lsa bolalarniki. Bolalarning bitta harflari bor. Hamma baxt va boylik tilagan shular narsalar. O'rta Chirchiq tumanidagi 42-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida dunganlarning ona tili sanalgan Xitoy tili o'qitiladi. Bu esa yuzlab yoshlarning o'z ona tilini puxta o'rganishi, Xitoydagi nufuzli oliy o'quv yurtlarida o'qishi uchun katta imkoniyat bo'ldi. Men bitta narsa aytaman, 145 yil davomida endi soni ko'p emas dunganlar. Lekin o'zini urf-odatlarini, o'zini madaniyatini, tilini sohlanib kelyaptilar. Bu haqiqatlar bir tomondan dunganlar hali o'zini madaniyatini, o'zini tilini yaxshi ko'radi. Albatta shunaqa har bir millat shunaqa qiladi. Lekin ikkinchi tomoni bizani O'zbekiston, bizani davlat tomonidan
hamma sharoiti yaratgan. Mana qarang, bu hozir Zungan mahallada, Udustri mahallada maktabimiz bor. 42-chi maktab, o'rta maktab. U maktabni hozir maktabda hozir biltir xalq ta'lim vazirligi tomonidan ruxsat olib, Xitoy tilini o'rganish dars ochildi. Biltir bir kishi o'qituvchi bo'lgan, bu yil bo'lsa ikki kishi. Shuncha soatlar ham ko'p. Shuning uchun bir aniqlash, ya'ni kelib biz deyapmiz-ku, dungan tili, lekin dungan tili mana shu hozir bu baribir Xitoyni tilini bir ishi. Maktabimiz ham shu jumladan o'zbek, qozoq, dungan millatiga mansub bo'lgan turk va boshqa millatlardan iborat bo'lgan oila farzandlarini o'z bag'riga olgan 470 nafar o'quvchi maktabda tahsil olayotgan bo'lsa, shundan 200 nafariga yaqini dungan millatiga mansub bo'lgan o'quvchilarimiz ta'lim tarbiya oladi. Bu yerda 2021-2022 o'quv yilidan boshlab maktabimiz ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabiga aylantirildi. Bu yerda Xitoy tili va ingliz tili chuqurlashtirib o'rganiladi va bundan ko'rinib turibdiki, maktabimizda nafaqat o'zbek, rus tillarida, balki ingliz va xitoy tillarida ham o'quvchilarimiz bemalol so'zlasha, muloqot qila olishadi. Dungan tili savodxonligi bo'yicha xalqaro konkursda bizning o'quvchilarimiz ham ishtirok etdi va quvonarlisi 1-chi va 3-chi o'rinlarni bizning maktabimiz o'quvchilari egallashdi. Ni hao. Hamma o'zining ismini qo'yadi. Misol uchun, wo jiao Eldor. Bu yerdagi mahalliy aholi dunganlardan tashkil topgani uchun bizning maktabimizda ham asosan o'quvchilar dunganlar hisoblanadi. Bularning tili ham Xitoy tili, o'sha Xitoydan kelganligi sababli Xitoy tili bo'ladi. Hozirgi paytda o'sha o'quvchilarimiz ko'pchiligi Xitoy tilida o'zi bemalol muloqotga kirishib ketyapti. Bu yerda nafaqat dunganlar, balki o'zbek, qozoq, boshqa millatga mansub o'quvchilar ham bor. Hammasi o'sha Xitoy tilini chin dildan qiziqib o'rganishyapti. Xitoy tilini o'qitib boshlaganimizga hali 1 yil bo'ldi. O'tgan yili o'quv yildan boshlab o'rgatyapmiz. Lekin o'quvchilarni o'zlashtirishi, qiziqishi yuqori juda ham. Xitoy tiliga bo'lgan, madaniyatiga bo'lgan, chunki o'tgan yili ancha Xitoy bayramlarini, tadbirlarini o'tkazdik. Bu yil ham to'g'risi o'sha kuzda bo'ladigan bayramlar bor, o'shalarni o'tkazamiz. Hozir natijalar yomon emas. 1 yilga olib qaraydigan bo'lsak, natijalar ancha yaxshi. Xitoy tilini o'rganishlar o'rtasida Langdu degan narsa bor. Bunda o'sha chuqur ma'noga ega bo'lgan Xitoy she'rlari, o'sha ma'noli gaplari ifodali o'qish bo'ladi. O'quvchilarga mavzu beriladi, o'sha mavzu bo'yicha langdu qiladi, ya'ni ifodali o'qib beradi o'shani. Ya'ni o'sha tonlariga tushirib, xato qilmasdan o'qib beradi. Keyin o'sha munosib o'qigan, yaxshi o'qigan o'quvchilar sovg'alar berilib, qadrlanadi yoki o'sha rag'batlantiriladi. Maktabimizda ta'lim jarayonidan tashqari ma'naviy ishlar ham juda faol yo'lga qo'yilgan. Bizning maktabimizda ikkita ansamblimiz bor, guruhimiz bor. Biri Do'stlik deb nomlanadi, xor guruhimiz, ikkinchisi Chinyo ansambli, Xitoy milliy raqslariga o'rgatuvchi bu ansambl. Bu ansamblda nafaqat dungan qizlari yoki dungan bolalar, bu yerda o'zbeklar, tojiklar, qozoqlarimiz, turklarimiz ham ishtirok etadi.
o'rgatib kelamiz. Xitoy milliy raqslari, turk milliy raqslari, ispancha raqs, uyg'urcha, uyg'ur milliy madaniyat raqslarini o'rgatib kelmoqdamiz. Bolalarning qiziqishi yaxshi, raqslarni juda ham maroq bilan o'zlashtirishyapti. Dungan milliy raqslarimiz bilan respublikani turli bayram tadbirlarida ishtirok etib kelmoqdamiz. Bugun dunganlar nafaqat dehqonchilik yumushlari, balki zamonaviy kasblarni ham egallashgan va turli sohalarda ishlab kelishmoqda. Sidqidil mehnati bilan yurtimiz rivojiga hissa qo'shib kelmoqdalar. Pirovardida munosib e'tiroflarga ham sazovor bo'lishyapti. Men bu urug'imni ishlamadim. Ko'p odamlar menga yordam berdi. Dunganlar, mashu aktivistlar birovga haligi kelib so'raydi, nima yo'qna yordam kerak, nima kerak bir. Billa biz yashab, mana davlat tomonidan, rahbariyat tomonidan buni baholab, menga do'stlik ordeni, jiddiy bir yuqori baland bir nima mukofotdi. Mukofot bergani shuning uchun biz iftixorlan va taqib yuribman. Endi bu bizga bergani mana shu mukofoti bu ordeni biz xalqga ham e'lon qildik. Mandan tashqari yana 3-4 kishiga bizani ayollarimizga, bizga yordamchilarga ko'krak nishonlari berdilar. Shuning uchun hamma xursand. Ochiq aytsam, qanaqa bir bizani o'zimiz ishimizni boshqa darajaga ko'tardik. Mashin ruhlandi odamlarni. Я родилась и выросла в Узбекистане. Men O'zbekistonda tug'ildim va ulg'aydim. Oilamiz katta bo'lib 12 nafar farzand edik. Biz yashagan mahalla odamlari mehr-oqibatli edi. Umuman bolaligimdan boshlab maktabdami, institutda yoki ish joyimda doimo atrofimdagilarning mehrini his etib yashaganman. Men Toshkent madaniyat va san'at institutini tamomlab, uzoq yillar umumta'lim maktabida kutubxonachi bo'lib ishladim. Shuning barobarida Dungan milliy madaniy markazining faol a'zolaridan biriman. Qolaversa mehnatlarimiz munosib taqdirlanmoqda. Bu yil 30-iyul Xalqlar do'stligi kunida men Xalqlar do'stligi ko'krak nishoni bilan mukofotlandim. Bundan juda xursandman. Ochig'i g'ayratimga g'ayrat qo'shildi. Ona O'zbekistonimizning ravnaqi uchun o'z hissamizni qo'shishdan charchamaymiz. Ona vatanga muhabbat tushunchasi
Dunganlar ongu shuurida ham o'zgacha jaranglaydi. Ular ajdodlaridan meros an'analarini qadrlasalar-da, kindik qoni to'kilgan, unib o'sgan bu muqaddas zaminga boshqacha mehr bilan qaraydilar. Men o'zim juda ham baxtli sezamanda, men O'zbekistonda tug'ilganman. Men menga bir marta bergan savoli. Sen dedi qanday O'zbekistonga qarayapsan? Mani onam deb ko'p ona to'g'risida gapirish uchun hali hojati yo'q, lekin bitta narsa aytamanda ko'rmagandan keyin bu vaqtda sog'inasan, xotirjamligi bor. Bitta narsa nima uchun mana bizani O'zbekiston yashadigan dunganlar himoyalamagan. Xitoydan 2 oila keldi. Qirg'iziston, Qozog'istonda bir necha oila kelgan. Kelgan odamlar bor, ketgan odam yo'q. Bu bitta harbiy isbot bir hamli ko'rsatuv. O'zbekistonni yaxshi ko'radi. Dunyolar mana shu mahallani yaxshi ko'radi. Bu xalq xoshnichiligi, mehr-oqibatni yaxshi ko'radi. Dunyolar mana qayda yashasam, dunyo mahalladami yoki Qo'yliqdami yoki Bektemirdami yoki eski shaharda yashaymiku, shunday o'rganib qolganki, bundan chiqqan bo'lsa odam o'zini xuddi yo'qotadi. U qayt kelganda xuddi o'zini joyiga kelib, to'g'ri joyiga kelib, bemalol xavotirlamasdan bemalol yashaydi. O'zbekiston